qanday qilib tutgan ro'zani behuda ish va nuqsonlardan poklaysan qanday qilib miskin va faqirlarning yuraklariga bayram kuni xursandchiligini yetkazasan buni bajarishda rivoyatlar kelgan ibn abbos roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi va sallam fitr zakotini farz qildilar ro'zador uchun behuda ish va so'zlardan poklanish bo'lsin va miskinlarga yegulik yetsin fitr zakotini berish hamma musulmonga vojibdir o'zi uchun bo'lsin xoh qaramog'ida bo'lgan ayoli va bollari uchun bo'lsin uni bir kunlik yegulik taomiga ziyodasi bilan ega bo'lgan bo'lsa ham beradi hamda fitr zakotini chiqarishda muayyan bir nisob zakotga yetadigan mol mulkka egalik qilish shart emas har bir shaxsdan vojib miqdori bir so bo'lib uni har bir, bir diyor ahlining odatda ko'p iste'mol qiladigan taom turi bo'lib xurmo yoki guruch va bug'doy kabilardir ibn umar roziyallohu anhudan kelgan rivoyatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam fitr zakotini bir so xurma yoki bir so arpa miqdorida musulmon quliga ham ozod kishsaga ham erkagiga ham ayoliga ham kattasiga ham kichigiga ham farz qildilar va uni odamlar it namoziga chiqishlaridan oldin ado qilishlikka buyurdilar ramazonni oxirgi kuni quyosh botishi bilan boshlanadi afzal vaqti esa Eid namozidan oldin uni Eiddan 1-2 kun oldin ham chiqarish joiz ya'ni 28 kechasidan boshlab chunki oy 29 yoki 30 kun bo'ladi Eid namozidan kechiktirish joiz emasdir va kim uni o'z vaqtida chiqarmasa gunohkor bo'ladi illo biror uzuri bo'lmasa uni qazo sifatida chiqarish unga vojib bo'ladi nafsingni tozalashga shoshilgin olloh taolo aytadi ey iymon keltirganlar sizga rizq qilib bergan narsalarimizdan na oldi sotdi na oshna og'ayinchilik va na shafoatchilik yo'q kun kelmasdan oldin nafaqa qiling va kofirlar o'shalar zolimlardir